Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, assalomu alaykum aziz obunachilar, bizni kuzatib borayotgan qadrli do'stlar. Kanalimizda yangi loyiha, sizning fikringiz loyihasi. Bu loyihaning mazmun mohiyati xususida batafsil ma'lumot berib o'tamiz. İlk soni bo'lganligi uchun aynan bu loyihamiz orqali biz O'zbekiston Superligasi futbol musobaqalari xususida gaplashamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz anonsi bo'yicha qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsak, Superliga startida ya'ni birinchi turdan o'rin egallagan bahslarda bo'lib o'tgan muhim voqealiklar. Shu bilan birgalikda ikkinchi turda bo'lib o'tgan jamoalarning o'zaro bahslari, unda qayd etilgan natijalar xususida batafsil suhbatlashamiz. Va ikkiga bo'lingan futbol muxlislari xususida bizni oldinda kutib turgan 3-chi tur uchun bizning o'zimizning taxminlarimiz va 3-chi turdan kutayotgan fikr-mulohazalarimiz xususida suhbatlashamiz. Demak, aziz obunachilar, aziz kuzatuvchilar, shu va boshqa xabarlar bilan sizning fikringiz loyihasini boshlaymiz. Eslatib o'taman, bugungi ko'rsatuvimizning ilk sonida mening suhbatdoshim, futbolni ashaddiy muxlisi bo'lgan, aynan O'zbekiston futbol musobaqalarini ko'p yildan bir muntazam kuzatib boruvchi futbol muxlisi Akmalbek Muhiddinov bo'ladilar. Demak, assalomu alaykum Akmalbek aka. Avvalo ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun tashakkur, xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Avvalambor ushbu sizning fikringiz loyihasiga taklif qilganingizlar uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Shu o'rinda mana guvohi bo'ldikki, yangi mavsum, futbol mavsumi boshlandi. Ya'ni o'sha birinchi turda Neftchi Qo'qon 1-0, Olimpik Surxon 0-0, Nabahor Nasaf 0-0. Bunyodkor Sug'diyona 0-0, Dinamo Paxtakor 0-2, Qizilqum Lokomotiv 2-0, Metallurg AGMK 1-0 hisoblarda qayd etilgan birinchi turni guvohi bo'ldik. Aynan mana shu birinchi turdagi qayd etilgan natijalar va muhim voqealiklar xususida gaplashsak, keyin ikkinchi tur xususida gaplashamiz. Dastavval o'sha mavsumni ochib bergan Farg'ona derbisi, o'ziga xos bo'lgan Farg'ona viloyati derbisi, Neftchi Qo'qon o'yini xususida gaplashsak. Avvalambor barcha futbol muxlislarini 31-chi mavsum boshlanishi bilan tabriklaymiz. O'zbekiston Superligasi 31-chi mavsumi start oldi. Bu yilgi mavsumimizda 14 ta jamoa qatnashmoqda. Bu yilgi o'yinlarga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi tur nimasi bilan ajablanarli bo'ldi? Birinchi tur jamoalarning kuchi tenglashib qolganligini ko'rsatdi. Chunki o'tkazilgan 7 uchrashuvdan deyarli biz gol ko'rganimiz yo'q. Hamma o'yin kurashlarga boy tarzda o'tdi va jami 7 ta o'yinda biz bor yo'g'i 6 ta gol ko'rdik. Bu O'zbekiston Oliy Ligasi start olgandan beri, mavsum boshlangandan beri, ya'ni 1991 yildan beri eng antirekord sanaladi. Kam gol urganlik bo'ldi. Endi balki bu jamoalarni birinchi tur bo'lganligi uchun ehtiyotkorlik bilan o'sha tavakkalga qo'l urmaganligiga bog'lasak qanaqa bo'ladi balki? Balki sizning fikringizga qo'shilgan holda aytardim, bu yilgi mavsumda jamoalar kuch jihatidan ancha tenglashib qoldi. Mana misol uchun AGMK klubi, Neftchi Pro Ligadan chiqqaniga qaramasdan o'z tarkibini yaxshigina kuchaytirdi. Bir qancha legionerlar, undan tashqari O'zbekiston chempionatida yaxshigina nomga ega bo'lgan Belarus chempionatida o'ynatgan Shahzod Ubaydullayevni qaytishi hujum chizig'ini anchagina kuchaytirdi. Undan tashqari Metallurg jamoasi xorijlik murabbiy Luis Mernandes boshchiligida mavsumga yaxshi tayyorgarlik ko'rdi. Bu yil sovrinli o'ringa jamoalar juda ko'p. Paxtakor va Namanganning o'zimizning Navbahor jamoasi, Neftchi, AGMK va bir qator klublarni sanashimiz mumkin. Endi o'sha Neftchi Qo'qon uchrashuvida bo'lib o'tgan bahsli vaziyat, ya'ni o'sha so'nggi daqiqada belgilangan penalti xususida gaplashadigan bo'lsak, sizni nazaringizda, sizni fikringiz bu penalti xususida. Bu o'yinga to'xtaladigan bo'lsak, avvalambor bu o'yin yana ham qiziqtirish maqsadida Farg'ona viloyati Yaypan tumanidagi Turon klubi stadionida o'tkazildi, ya'ni muxlislarga boy bo'lishi uchun. Bu nimani ta'minlab berdi? Yaypan ham Qo'qonga, Farg'onadan ko'ra Qo'qonga yaqinroq. Shuning hisobiga Yaypandagi stadionda Qo'qonli muxlislar soni ko'proq bo'ldi Farg'onali muxlislarga qaraganda. Kurash jihatidan muxlislar ko'pligi hisobiga va jamoalarning tarkibi deyarli bir-biriga teng bo'lgani hisobiga o'yin chiroyli tarzda o'tdi. Mavsumni boshlangani, hali o'yinchilar yuqori formaga chiqib bormaganini hisobga oladigan bo'lsak, o'yinlar gollarga boy bo'lmadi. Lekin o'yin jihatidan qaraganda birinchi taym ikki jamoa deyarli teng munosib harakat qilishdi, bir-biriga munosib. Qaysidir jamoani birinchi raqamda harakat qilganini yaqqol ko'ringani yo'q.
qaysidir vaqt davomida Neftchi, qaysidir vaqt davomida Qo'qon jamoasi vaqti-vaqti bilan hujumga o'tib borib turdi. O'yin oxiridagi penaltiga keladigan bo'lsa, endi bu futbolda shunaqa narsa bor. Rusiyasiga aytganda na usmatrenje sudya deydi, ya'ni hakamning hukmiga havola bo'ladigan joyda 50-50 vaziyat bo'lib qoldi. Qaysidir hakam bu vaziyatda masalan Ravshan Ermatov 11 berishi mumkin bo'lgan vaziyat, balki qaysidir Najaf Aliyev yoki boshqa hakam bo'lganda bu penalti bermasligi mumkin edi. Bu muhokamalar juda boy bo'ldi. O'yindan keyin Neftchi bosh murabbiyi Ilhom Mo'minjonov intervyularda bugungi uchrashuvda yuqori malakali hakamlar ishlagani va VAR'da o'tirganlarga ishonishini va penalti haqiqatdan borligi haqida intervyu bergan. Qo'qon bosh murabbiyiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Baxtiyor Ashimmatov endi ortiqcha gap gapirgani yo'q. Uning fikriga qaraganda faqat hakamlarning ishiga aralashmayman. Shunaqa intervyu ko'rinishida berdi. Endi agar shu borada men ham o'zimning fikrimni bildiradigan bo'lsam, bilmadim, o'tgan yili Paxtakor Navbahor jamoalari Namanganda bo'lgan bahsda aynan shunaqangi holatda VAR tizimida guvohi bo'lishgan edi. Shunda ham qo'yilgandi, muxlislarning e'tiroziga sabab bo'lgan edi. Bu yerda himoyachi to'p uchun kurashayotgan himoyachi ortki tomondan o'tib ketdi yo'nalish bo'yicha. Qaysidir ma'noda u yerda 50-50 deb e'tirof etyapsiz vaziyat, lekin men nazarimda penaltiga tortadigan darajada vaziyat emas edi. Endi balkim VAR'da o'tirganlar nimandir his qilishgandir, ko'rishgandir. Lekin shu o'rinda yana bitta narsani men aytish xohlagan bo'lardimki, avval ham shu xususda gapirganman, aynan Navbahor Paxtakor jamoalari uchrashuvidagi bahsli vaziyat, ya'ni VAR holatida bizda VAR tizimini tashkil etishadida, unga yetarli darajada o'sha tasvirga olish vositalari bilan, texnika bilan ta'minlab qo'yishmaydi-da. Taqdim etishayotgan takroriy lavhalarida aynan o'sha VAR tizimi taqdim etayotgan takroriy lavhada yaqinlashtirgan kadringizda sifat qochyapti-da. Ko'rgan bo'lsangiz, bunaqa bilan tizimni yaxshilash, birgina o'sha VAR o'zini olib kirib, 3ta kamera bilan yoki 4ta kamera bilan nimandir o'zgartirishga harakat qilish bu noo'rin deb bilaman. Undan to'g'risi o'zini holiga, eski holatiga tashlab qo'ygan yaxshi edi. Mana ko'ryapmiz-ku, Pro Liga musobaqalarini futbol telekanali, Futbol TV telekanali qaydarsizda bir translyatsiya qilyapti-da. Lekin Super Liga musobaqalari sifat darajasida Pro Liga translyatsiyasidan ko'ra jozibaliroq emas. Aksincha bellashmaydi. Demoqchimanki, VAR tizimini tashkil etdikmi, shunga munosib javob beradigan texnologiya bilan ta'minlab qo'yish kerak deb o'ylayman. Shu men nazarimda. Lekin aslida o'sha uchrashuv, mening fikrim, Farg'ona derbisi birinchi tur bo'lganligi, qolaversa o'sha shiddatli bo'lganligi va o'yindan kelib chiqib, bu o'yin durangga loyiq o'yin bo'lgan edi. O'sha siz aytmoqchi, qaysi tur daqiqada, qaysi tur jabhada Qo'qon tashabbusini qo'lga oldi, qaysi tur jabhada Neftchi tashabbusini qo'lga oldi. Lekin avvalo nasib ekan peshonasiga Farg'ona Neftchi jamoasiga g'alaba bitilishi, o'sha kuni g'alaba qozonishi nasib ekan. G'alaba qozondi, buni qanaqa yo'l bilan qo'lga kiritganligi muhim emas. Muhimi tabloda qayd etilgan natija va jadvalga kiritilgan o'sha 3 ochko. Shunaqa gaplar. Demak, Olimpik Surxon o'yiniga yuzlanamiz. Olimpik 0-0. Bu uchrashuv ikki jamoaning o'zaro teng kurashi ostida kechdi va bu uchrashuvda hisob ham ochilmadi. Bu jamoalar Olimpik yaqinda terilgan, yangidan tuzilgan jamoa, Timur Kapadze boshchiligida harakat qilishyapti. Asosiy tarkibda baribir o'sha O'zbekiston Olimpiya termasida harakat qiluvchi asosiy o'yinchilar Olimpikda harakat qiladi. Bu ko'p jihatdan O'zbekiston Olimpiya terma jamoasining kelajagini o'ylagan holatda qilingan bu narsa. O'yinchilarning hamjihatligi, mavsum davomida bir-bir bilan ko'p harakat qilishi natijasida o'yinchilarning o'yin darajasi oshib boradi birgalikda hamjihatlikda. Shuni hisobga olgan holda bu jamoa tuzildi. Bu jamoaning endi baribir asosiy maqsadi yuqori o'rinlarga kurashish yoki sovrinli o'rinlarga harakat qilish emas. O'zaro o'yinchilarni mana shu Olimpiya termasi baribir yaqin 4 yil yoki 5 yil davomida birga o'ynashadi. Keyinchalik o'z-o'zidan yangi jamoa tashkil qilinadi. Surxon bilan kechadigan o'yinga hisob qo'yilgan bo'lsa, Surxon ham bu yil mavsumga zo'r tayyorgarlik ko'rib deb o'ylamayman. To'g'ri, bu yil ispaniyalik yangi murabbiy ostida Surxon mavsumga tayyorgarlikni ko'rmoqda. Endi ispaniyalik murabbiy bo'lgani bilan darajasi qanaqa, endi buni mavsum davomida bilib olamiz. O'yin qolgan o'yinlarga nisbatan zerikarliroq o'tdi, mavsumdagi qolgan o'yinlarga nisbatan. O'yin afishasi ham yo'q edi endi, markaziy o'yinlarga nisbatan eng oddiyroq o'yinlardan bittasi bo'ldi va o'z o'yiniga afishasiga monand ravishda 0-0 hisob bilan yakunlandi. Navbahor Nasaf uchrashuvi. Navbahor Nasaf turni o'sha markaziy o'yini deb qaralgan uchrashuv birinchi tur
atmosfera o'zgacha Namanganda bilamiz. Har doim nafaqat birinchi turda, balki mavsum davomida o'sha agar Navbahor kubok o'yinlaridan tashqari holatda 14 ta o'yin o'tkazadigan bo'lsa, 14 ta o'yinda kamida o'sha 12 ming, 13 ming muxlis bilan o'yin kuzatadi. Atmosfera ham boshqacha bo'ldi. Natija, men nazarimda Navbahor Nasaf uchrashuvidagi natija adolatli bo'ldi. O'yinga mos natija bo'ldi. Qaysidir jamoa to'g'ri Navbahor yoki Nasaf qaysidir vaziyatda gol urib ketganda, g'alaba qozonganda u haqli bo'lardi-yu, lekin hech qaysi jamoa mag'lubiyatga loyiq o'yin qilmadi men nazarimda. Sababi birinchi tur bo'lganligi uchun. To'g'ri, ko'pchilik Navbahordan g'alaba kutishdi. Navbahor yangi shakllangan, oldiga maqsad qo'ygan, maqsad qo'yganda ham o'sha chempionlik maqsadini qo'ygan va shunga munosib ravishda transferlarni amalga oshirdi. O'quv yig'in mashg'ulotlari bo'lib o'tdi. Tabiiyki, tayyorgarlik umuman har tomonlama o'zgarishlar bo'ldi. Lekin birinchi o'yin Namanganda bo'lgani uchun, mana shaxsiy fikrim bu, bosim ozgina yuqori bo'ldi. Sababi futbolchilar juda yaxshi his qilib turishganda, ulardan katta natija kutilayotganligini va qolaversa muxlislar bosimi bo'ldi bu yerda va raqib ham anoyi jamoa emas edi. Ya'ni o'sha ko'p yildan beri shakllanib turgan Nasaf jamoasi. Bugungi kunda bilamizki, Nasaf jamoasini respublikamizning barcha viloyati ikkinchi jamoa sifatida qaraydi. Shaxsan men o'zim ham Nasaf jamoasiga Navbahordan keyingi o'yinlarda simpatiya beraman-da, misol uchun. Yaxshi Ruziqul Berdiyev jamoani shakllantirib qo'ygan. Har yili o'sha 4 ta 5 ta asosiy tarkib o'yinchilarini yoki transfer qilishadi yoki erkin agent maqomida ketib qolishadi, lekin o'rnini qoplashga hech qachon qiynalmagan shu jamoa. Har doim sovrinlar uchun kurashib kelayotgan jamoa. Eng haligi ahamiyatli jihati shovshuvli transferlarni ular amalga oshirishmaydi. Shovshuvli transferlarni sotishadi. Shunaqa. Bu borada siz nima deya olasiz mana shu Navbahor Nasaf uchrashuvi haqida? Bu o'yinga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi turni eng markaziy uchrashuvi, afishasi ham eng yuqori bo'lgan uchrashuv edi. Namangandagi stadionni bilamiz, markaziy stadion odamlar bilan liq to'ldi. Markaziy stadionda kechgan uchrashuvda stadionni nimaga o'xshatish mumkin? Markaziy stadiondagi odamlar ko'pligidan u qaynab turgan qozonga o'xshaydi. O'z-o'zidan maydonga chiqib kelgan futbolchilar ham bu stadionni kelgandan keyin yuqori bosim ostida qolishadi. O'yin jihatdan keladigan bo'lsak, Navbahor va Nasaf o'rtasidagi uchrashuvni boshqa dastlabki daqiqalari, ya'ni epizodlarga bo'lingan holda o'rganadigan bo'lsak, bu o'yinni Navbahor jamoasi uchrashuvni juda yaxshi boshladi. Agar esingizda bo'lsa, boshdagi 2 yo 3 ta yaxshi hujumlar bergan. Jamshid Skanderov, sog'dan bergan zarbasi, Galban boshi bilan darvozaga berganda darvozabon o'z o'rnida ushlab qoldi to'pni. Eminni shu holatlarda agar gol bo'lib ketganda o'yin ochilib ketishi mumkin. Ochilib ketardi, boshqacha. Chunki bu goldan keyin Nasaf ham o'zi harakatga tushib qolardi. Nasaf ham himoyaga yotib oldi yo deyishdan noo'rinman, chunki Nasaf chiroyli o'yin qildi. Faqat boshdagi dastlabki 45 daqiqalikni 3 ga bo'lib o'rganadigan bo'lsak, birinchi epizodda, ya'ni 15 daqiqagacha bo'lgan vaqtda Navbahor chiroyli o'yin namoyish qildi. Juda chiroyli o'yin namoyish qildi. Agar shu daqiqalarda tezkor uslubdagi gol kiritilganda o'yin ochilib ketishi, balki Navbahor yana ham goldan ruhlanib, muxlislarni olqish ostida yana ham yuqori yo'nalishga chiqishi mumkin edi. Gol bo'lgan yo'q, o'z-o'zidan keyin Nasaf tashabbus o'z qo'liga oldi va birinchi raqamli jamoa bo'lib o'ynashni boshladi. O'yin yaxshi, faqat bu yerda Nasaf jamoasi ancha yillardan beri bir-biri bilan harakat qilib kelgan o'yinchilar. Navbahor jamoasiga to'xtaladigan bo'lsak, Navbahor jamoasi bu yil tarkibi deyarli yangitdan tuzib chiqildi. Asosiy futbolchilar o'sha Paxtakorda harakat qilgan sobiq O'zbekiston milliy terma jamoasi ba'zilari hozir ham o'ynaydi. Asosan shu o'yinchilar va Koreyada o'ynayotgan legioner o'yinchilarimiz Rustam Ashurmatov, Jamshid Iskandarov singari futbolchilarni chetdan o'zimizga qaytarish hisobiga kuchaytirildi. Bu o'yinchilar va o'zimizda o'ynagan o'yinchilar bilan birgalikda jamoa bo'lib shakllanishi uchun baribir ma'lum vaqt kerak bo'ladi. Chunki har bir o'yinchida o'ziga yarasha adaptatsiya jarayoni bor. Bu adaptatsiya jarayonida yaxshi o'tib olishi uchun baribir vaqt kerak bo'ladi. Shuning uchun Navbahor to'liq o'yinini namoyish qildi deb o'ylamayman. Misol uchun ikkinchi turda safardagi Samarqanddagi Surxon bilan kechgan bellashuvga e'tibor bersangiz, birinchi taymda Navbahor umuman boshqacha o'yin namoyish qildi. Yana bir men tushunmagan jihatim, balki Marushda qandaydir travma yoki bu narsa jarohat bo'lgan bo'lishi mumkin. Hujum chizig'ida Elguja Garagilashvili bilan birgalikda Marushni tandem sifatida hujumga qo'yilishini kutib qolgandim, lekin bu birinchi turda Nasafga qarshi. Men uchun kutilmagan qaror bo'ldi zaxirada qolishi. Demak, navbatdagi uchrashuv o'z-o'zidan Bunyodkor hamda Sug'diyona jamoalari bahsi. Unda ham o'sha muxlislar gol ko'rishmadi. 0-0 hisobi qayd etildi.
Sug'diyona jamoasini bunyodkor bilan bo'lgan o'yiniga to'xtaladigan bo'lsa, endi o'tgan yildan boshlab oxirgi 2 yillikda Sug'diyonada nisbatan o'sish bor. Oldingi Sug'diyona yo'q, jadvalning oxirgi o'rinlarida yuradigan Pro Ligaga tushib, Oliy Ligaga qaytadigan Sug'diyonani ko'rmayapmiz. Mana 2-chi mavsumdirki, Sug'diyona yuqori o'rinlarga harakat qilmoqda. Shu narsa bilindi. Bunyodkor jamoasi esa oxirgi paytlarda o'z faoliyatini davom ettiradimi yoki yo'qmi? Shunaqa savollar ostida qolib kelayotgan jamoa, ya'ni Toshkentda balki jamoalar ko'pligi uchunmi, yoki balki homiylar yetishmasdanmi, bunyodkorga e'tibor oxirgi paytda kamayib ketdi. Shuni hisobiga bunyodkorni tarkibi ham sezilarli ravishda bu yil asosan yoshlarga tayinib harakat qilishga harakat qildi. Ayni shu nuqtai nazarlardan yuqoridagi fikrlardan kelib chiqib men to'g'risini aytadigan bo'lsam, bu endi Sug'diyonaning g'alabasini kutgan edim. O'yin avvalida, lekin bitta narsa bor ediki, mavsum boshlanishi, birinchi tur bo'lganligi uchun unda har qanaqa holat bo'lib qolishi mumkin degan xayolim boshimdan o'tgan edi. Lekin baribir o'tgan yili ko'rdik-ku, Sug'diyona qay darajada bir shijoatli o'yin namoyish etdi. Birinchi turda Namanganda Navbahor ustidan g'alaba qozonib ketganligi, keyinchalik o'sha bundan Navbahor rahbariyati, Navbahor muxlislari fojia yasab, anaqa qilishdi, Sug'diyonaga yutqazadimi deb keyin ko'rdik-ku, bir nechta tur davomida mag'lubiyat seriyasini davom ettirib, g'alaba qozonib yoki o'sha durang natija ham o'sha kuchli jamoalarga qarshi qayd etildi. Yana kezi kelganda aytishimiz mumkin. Jizzaxda Toshkent Paxtakor jamoasini ham mag'lub etishga muvaffaq bo'ldi-da. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib, men bu o'yindan Sug'diyonaning g'alabasini kutgan edim. Menga birinchi turdagi o'sha qisman kutilmagan natija aynan shu 0-0 hisobi Bunyodkor uchrashuvidagi bo'ldi. Keyingi uchrashuv Samarqandda bo'lib o'tgan Dinamo Paxtakor uchrashuvi. Bu uchrashuv O'zbekiston Superligasida birinchi turda eng ko'p muxlis kirish bo'yicha, ya'ni stadion kirish bo'yicha O'zbekiston chempionatida 2-chi o'rinni oldi. Ya'ni 10 ming dan ziyod ortiq muxlislar tashrif buyurishdi Samarqandga. Birinchi o'rin albatta Namangandagi markaziy stadionda 19 mingdan yuqori odam stadionga tashrif buyurgan. Muxlislar ko'pligi hisobiga bu o'yin ham yuqori darajada o'tdi va Paxtakor ishonchli tarzda g'alaba qozondi. Haqiqatda Paxtakor shu o'yinni ko'rib, Paxtakor mening nazarimda juda ortiqcha kuch sarflagani yo'q bu o'yinda. Paxtakor o'sha chempionga xos xarakter namoyish eta oldi. Zaxira kuchi bilan o'ynadi deyarli. Zaxira kuchi bilan, ha, deyarli shunaqa bo'ldi. Endi raqib ham nima deydi? Yuqorida aytdim-ku, Namangandagi uchrashuvda Navbahordan ko'p narsa kutildi. Navbahor futbolchilarga ortiqcha bosim bu haligi uyda, ba'zida uyda o'ynash foydaga ishlab qoladi. Ba'zi paytda o'sha muxlislar 12-chi o'yinchi emas, aksincha jamoani zarariga ishlab qolishadi. Xuddi shunaqangi holat bo'ldi Dinamoda hamda. Dinamoda birinchi o'yin, ya'ni o'sha Pro Ligadan Superligaga qaytgandan keyingi birinchi debyut o'yin. Qolaversa, u ham amaldagi chempionga qarshi. Qarang, o'zingiz aytyapsiz, 10 mingdan ziyod muxlis ko'z o'ngida. Endi nimadir qilish kerak-da. Lekin baribir raqib chempionda, Paxtakorda. Birinchi raqamli jamoa O'zbekiston. Paxtakorda u darajada bosim bo'lgani yo'q. Birinchidan raqib u darajada kuchli emas, lekin muxlislar ham u darajada haligi Paxtakorni sindirish darajasida emasdi. Shuning uchun zaxira kuchi bilan haqiqiy chempionga xos xarakter namoyish eta oldi Paxtakor va o'sha o'ziga xos o'sha Paxtakor brendini ko'rsata oldi. Keyingi uchrashuv xususida tezkor to'xtalamiz. Bu yil o'sha jiddiy maqsadlar bilan mavsumga kirib kelgan Qizilqum Lokomotivni endi keling shu o'yinga shunaqa bir ta'rif beraylik. Sobiq Lokomotivchilar bugungi kun Lokomotivchilar ustidan g'alaba qozongan o'yin xususida gaplashamiz. Bu yilgi mavsumda Qizilqum mavsumga katta e'tibor berishni boshladi va bu yil sovrinli o'rinlardan birini qo'lga kiritish uchun astoydil harakat qilishmoqda. Buning natijasida tarkib ham sezilarli ravishda kuchaytirildi. Bu asosan siz aytgandek sobiq temir yo'lchilar hisobi kuchaytirildi va tarkibda bir qancha legionerlar ham taklif qilingan va bu yildan boshlab chetdan trener olib kelishdi Qizilqum. Hamidjon Aktamov baribir bosh rolda o'ynayman sport direktor lavozimida va uning o'rniga chetdan yangi trener olib kelishdi. Nima deb o'ylaysiz? Tarkib tanlash bo'yicha qaror kim chiqaryapti ekan? Hamidjon Aktamovmi yoki murabbiymikan? Nima deb o'ylaysiz? Men o'ylayman, ikkalalari birgalikda baribir samiyasini birgalikda ishlash. Fikr bo'lib. Chunki yangi murabbiy keldi, to'g'ri mavsum boshida shug'ullantirib, o'yinchilarni o'z kuch darajasini bilib olgan bo'lishi mumkin, lekin baribir tarkibdagi asosiy chizgilarga e'tibor bersangiz, o'tgan yilgi Qizilqumni asosiy o'yinchilari o'z nuqtalarida qolishgan. Endi mana bitta narsasiki, o'zim muxlislik qiladigan jamoa tomonidan qaraydigan bo'lsam, muxlis sifatida qaraganimda xavotirga solyapti Qizilqum.
Nima deb bilasizmi? Dastlabki turlarni rasmiy ravishda mezbon maqomida, lekin neutral maydonda o'tkazyapti-da, lekin shunaqa bo'lsa ham g'alaba qozonyapti. Raqiblar jiddiy edi. To'g'ri, qaysidir ma'noda kuchsizlangan, asosiy figuralarni yo'qotgan bo'lsa-da, lekin baribir nom bor-da u yerda. Qaysidir ma'noda istidodli yoshlar bilan tarkibini to'ldirib olgan edi Lokomotiv. Bu fikringizga qo'shilaman. Faqat Lokomotiv jamoasi o'tgan yili boshqa murabbiy boshchiligida mavsumni o'tkazdi, ya'ni portugaliyalik Braga klubida yordamchi murabbiy lavozimida ishlab kelgan murabbiy Lokomotivda faoliyat olib bordi va bu bir qancha muxlislarga xursandchilik olib keldi. Ko'pchilik fikri bo'yicha Lokomotivni o'yini tubdan o'zgargan. Lokomotivda o'tgan yili yangi chizgilar paydo bo'ldi. O'yinchilarda taktik jihatdan o'sish kuzatildi. Shu tomondan olib qaraganda nima rahbariyat bilan kelishmovchilik yoki qandaydir sabablar tufayli u yoq bizga qorong'i murabbiy ketdi va Lokomotiv boshqatdan shakllantirilmoqda. U yerda ko'proq adashmasam Shuhrat Maqsudov boshchiligida murabbiylar shtabi ishlayapti. Shuhrat Maqsudov baribir u yerda asosiy rolda, lekin murabbiy darajasida Shuhrat Maqsudov baribir yuqori Oliy liga darajasidagi murabbiy sifatida shakllangan yoki shakllanmaganligini mavsum davomida ko'ramiz. Bunga bir qancha shubham bor. Chunki asosiy faoliyat davomida Shuhrat Maqsudov yordamchi murabbiy, ya'ni 2-3 rollarda ishlab kelgan. Qizilqumdagi o'yinga to'xtaladigan bo'lsak, Qizilqum birinchi turlarni o'z maydonida o'tkazmoqda. Shu tomonga e'tibor berish kerak. Misol uchun, Olmaliqning AGMK klubi 2 turni ham safarda o'tkazdi va hozir mavsumni sovrinli o'yinlardan birida yakunlashi mumkin bo'lgan AGMK jadvalini qarasangiz, oxirgi pog'onalardan birida yuribdi. Bu jamoani safardagi o'yinlar bilan bog'liq deb o'ylayman. Baribir uy safar tizimida o'ynagan jamoada 1 yoki 3 ochko bo'lardi. 2 tur davomida e'tibor bersangiz, Qizilqum 2 turni ham o'z maydonida o'tkazdi va 2-2 ham g'alaba qozondi. 2-chi turga oldindan to'xtalib o'tib ketsak, Bunyodkor bilan bo'lgan o'yinda uchrashuvning boshida Bunyodkor o'z o'yinini namoyish qilayotgandi. Ya'ni birinchi gol kiritilgan vaziyatda agar hakam golni navbatga olganda hakamlar guruhi Bunyodkor umuman boshqacha o'yin namoyish qilgan bo'lar deb o'ylarman. Umuman o'sha vaziyatda hakam to'g'ri qaror qabul qildimi? Endi bu o'yindagi ikkinchi turga o'zi o'tib ketdik. Hozir bu fikringizdan keyin hakamlar guruhini ko'rib chiqishgandan keyin hakamlar qo'mitasi shunaqa qarorga kelishdi. O'sha tepayotgan zarbada 6-inchi Suhrob Izzatov tomonidan zarba yo'llangan. Gol juda chiroyli tarzda bo'lgandi. Tepayotgan vaziyatdan oldin o'yinchi qo'liga to'p tekkan holatda deb hakam shuni hisobga inobatga olgan holda golni hisobga olmadi deb aytishdi. Yaxshi. Demak, o'sha birinchi tur haqidagi fikr mulohazalarimizga yakun yasovchi bahs xususida qisqacha gaplashib o'tamiz. Ya'ni o'sha Toshkent viloyati derbisi Metallurg va AGMK uchrashuvi. Bu yerda Metallurg g'alaba qozondi. Qaysidir ma'noda ko'pchilik kutilmagan natija sifatida qarashmoqda, lekin men kutgan edim bu natijani. Sababi Metallurg bu yil yangilandi, chaqilmagan yong'oq sifatida edi. Ma'lum emas. Metallurg qanaqa darajada? Kim? Metallurg kim degan savol turardi o'rtada. Avvalgi Metallurg bilardi-ku. Lekin baribir murabbiy yoki rahbariyat almasa baribir tizim, o'yin uslub o'zgaradi-da. Albatta. Birinchi tur qolaversa derbi maqomi bor, uyda o'ynayapti. Ana shu jihatlardan kelib chiqib, Metallurg kichik ustunlikka ega bo'lsa kerak deb o'ylagandim, lekin bu yerda adashmasam 2 ta qizil kartochka olishdi AGMK futbolchilari. Bu yerda bahsli vaziyatlar bo'ldi. Va penalti belgilab berildi. Shunaqa bo'ldi. Endi penaltiga to'xtaladigan bo'lsak, penalti bor edi. Lekin desa ham bo'ladi. Lekin penalti ortidan qizil kartochka ko'rsatildi adashmasam. Penaltidan oldin ko'rsatildi. Lekin menga yaqin Sardor Rahmonovga qizil kartochka ko'rsatildi. Shu vaziyatlar xususida o'sha ko'pchilik e'tiroz bildiryapti. Endi bilmadim, bu borada fikr bildira olmayman. Sababi uchrashuvni to'liq ko'ra olmadim. Uchrashuvdagi holatlardan, vaziyatlardan ko'rdim. Highlights o'zining bo'lgan holatini gapiryapti. Bu o'yin haqida to'xtaladigan bo'lsak, Toshkent viloyatining ikki jamoasi bo'lganligi uchun bu ham kichik bir derbi hisobida hisoblaymiz. Shuning hisobiga o'yin kurashlariga o'ta boy tarzda o'tdi va o'yinda murabbiylarning ham chizgilari ko'rindi deb o'ylashimiz mumkin. AGMK jamoasi Mirjalol Qosimov boshchiligida bir qancha mavsumdan beri to'p surmoqda va o'z o'yin uslubiga ega mahoratli futbolchilardan tashkil topgan jamoa.
Metallurg jamoasiga to'xtaladigan bo'lsak, xorijlik murabbiy Luis Hernandez boshchiligida mavsumni boshlashdi va adashmasam bu murabbiy o'tgan mavsum oxirlarida jamoaga kelib qo'shilgandi. Shu o'tgan 2 tur davomida menimcha hozir eng yaxshi trenerlar, eng yaxshi murabbiylardan biri bo'lib turibdi Super Ligamizda. Birinchi turga agar e'tibor bergan bo'lsangiz, har bitta nashrlar o'z nomzodlarini, laureatlarini qo'yishdi va ko'pchilik e'tibor bergan bo'lsangiz, Luis Hernandez eng yaxshi murabbiy nomiga berildi. Bu yerda haqiqatan ham jamoa shakllanishni boshlaganligi ko'rinib turibdi va Metallurgda o'z chizgilari o'yinda bor. Haqiqatda Metallurg jamoasini jamoa sifatida ko'rdik. Shakllanishni boshlash jarayoni bor. Shunaqa. Endi o'z-o'zidan mana yaqin kuni kecha bo'lib o'tgan 2-tur o'yinlari, 2-tur ham 1-turdan tubdan farq qildi. Qiziqarli bahslarga, murosasiz uchrashuvlarga boy bo'ldi va qaysidir ma'noda gollarga ham boy bo'ldi. Dastavval o'sha turni ochib bergan va qaysidir ma'noda bezab bergan o'yin qarshidagi Nasaf Metallurg o'yini xususida gaplashamiz. Ko'pchilik kutgan edi. Namangandagi natijadan keyin Nasaf g'alaba qozonadi. Yirik hisobda g'alaba qozonadi. Shunaqa degan gaplar bo'lgan edi. Shaxsan o'zim ham o'sha kecha Nasaf g'alaba qozonishiga hech qanaqa shubham yo'q edi. Sababi birinchi turda Namangandan ochko olib ketdi. Demak, Nasaf bu yil ham o'sha sovrinli o'rinlar uchun kurashadi. Bu jamoaga Metallurg menimcha o'sha ortiqcha bir qiyinchilik tug'dira olmaydi deb o'ylagan edim. Lekin qarang, o'sha oxirgi daqiqada, so'nggi daqiqada Metallurgni jarima maydonchasi, jarima zarbasidan standart vaziyatdan unumli foydalanganligi. Bu ham o'sha murabbiyni imzosi ko'rinib turibdi. Oldindan o'ylangan, mashg'ulotda ishlangan holat. To'g'ridan to'g'ri havolatib oshirib berilmayapti. Jarima maydonchasida erkin turgan futbolchiga yetkazib berilyapti. Bu ko'pchilik o'sha jamoani, Nasaf jamoasi himoyachilarini, jonli devorda turgan futbolchilarini umuman kutmagan holatda vaziyatga solib qo'ydi-da. Ikkinchi turda yana bir ajoyib uchrashuv, Qo'qon Olimpik jamoalari uchrashuvi. Bu yerda kichik hisobda Qo'qon jamoasining g'alabasi kuzatildi. 1-0 hisobida Qo'qon g'alaba qozondi. Bu yerda ham men shaxsan o'zim Qo'qonni balki bu uchrashuv yana o'sha birinchi turda bo'lgani kabi, ya'ni Olimpik Surxon uchrashuvida bo'lgani kabi nursiz durang qayd etiladi yoki Qo'qonning kichik g'alabasi bilan yakun topsa kerak degan taxminim bor edi. Sababi bu yerda Qo'qonni birinchi turda mag'lub bo'lganligi, ikkinchi turda o'sha jamoa golga, g'alabaga chanqoq tarzda tushishi va raqib u darajada bir kuchli nomdor emasligi bo'lgan bo'lsa, ikkinchi jihat, ya'ni o'sha nursiz durang qayd etilishi xususida gapiradigan bo'lsak, Olimpik yangi jamoa-ku. 0-0 bo'ladi deb o'ylaganligimiz sababi bu yerda Olimpik yangi jamoa bo'lganligi ma'lum emas-ku hali hech kimga qanaqa nima qanaqa taktikada o'ynaydi, boshqa qiladi. Endi Pro Ligadagi o'yinlarni men nazimda Super Ligadagi jamoalar kuzatishmagan, sababi Olimpik Timur Kapadzeni o'zi ham bilmagan bo'lsa kerak, bu yil Super Ligada ishtirok etishini kutilmaganda o'sha o'tish bahsida Mashal bilan tushib qoldi-da, 3-chi o'rinni va Pro Ligani 3-chi jamoasi bo'lib kutilmaganda bo'lgan voqeada, buni hattoki Timur Kapadzeni o'zi ham kutmagan bo'lsa kerak, bu mavsumda aynan Super Ligada ishtirok etishini. Shu nuqtai nazardan olib qaraganda Qo'qon biroz ehtiyotkorlikka beriladi va buning natijasida nursiz durang bo'lib qolishi mumkin yoki bo'lmasa kichik hisobda Qo'qon g'alaba qozonishi mumkin deb o'ylagan edim. Shu natija qayd etildi. Agar o'yinni ko'rgan bo'lsangiz, nima deysiz bu o'yinga? Bu o'yinga to'xtaladigan bo'lsak, bu o'yin kurashlarga boy tarzda o'tdi. To'g'ri afisha jihatdan yuqori afishali o'yin bo'lmasligi mumkin, lekin bu o'yin ham adashmasam Yaypandagi Toron stadionida bo'lib o'tdi. O'yin statistikasiga e'tibor beradigan bo'lsak, men o'yinni birinchi taymini to'liq kuzatdim va ikkinchi taym highlights variantlarini ko'rdim. Bu o'yindan kelib chiqqan holatda aytishimiz mumkinki, statistika aytib turibdiki, o'yin deyarli teng kurashlar ostida o'tdi. To'p egalik qilish bo'yicha Olimpikdagi ustunlikka ham erishgan va darvozaga berilgan noto'g'ri zarbalar va aniq zarbalar xususiga ham Olimpik Qo'qon bilan deyarli tengma-teng bahslasha oldi. Men ajablantirgan jihati, birinchi taymda Qo'qon jamoasining shtatli penaltisi Murodxon Muhammedov e'tibor bergan bo'lsangiz, 11 metrli jarimadan foydalana olgan yo'q. Bu yerda darvozabonni qormaxon. Darvozabonni o'sha paytdagi qilgan qilig'ini qarang-da, oyoqda yurib kelib, oyoqda qaytardi. Bu kamdan-kam kuzatiladigan hodisa. Shu meni ajablantirdi. Qo'qon baribir Superliga darajasiga o'ynab yurgan hisobiga bu uchrashuvda g'alaba qozondi deb o'ylayman. Olimpik uchun baribir mavsum yangi klass hisobiga o'tib ketdi. Bor yo'g'i ikkinchi o'yin.
Albatta bu yerda daraja va klass o'z so'zini aytdi. Ikkinchi turni navbatdagi bahsi, ya'ni o'sha Samarqandda neytral maydonda bo'lib o'tgan Surxon Navbahor uchrashuvi. Bu uchrashuvga to'xtaladigan bo'lsak, Navbahor safardagi birinchi uchrashuvi edi, ya'ni Superligani yangi mavsumdagi birinchi safar uchrashuvi. O'z maydonidagi o'yindan farqli ravishda boshqacharoq o'yin namoyish qildi. Baribir muxlislar bo'lsa nisbatan kam bo'ldi. To'g'ri, Namanganlik muxlislar uzoq bo'lishiga qaramasdan Samarqanddagi stadionga ham yetib borishdi va jamoalarni o'z jamoalarini qo'llab-quvvatlab turishdi. Bu esa jamoaga albatta kuch-quvvat va poddeshka berganligi bor gap. Navbahor jamoasini o'yinga kelsak, Navbahor dastlabki taymni juda chiroyli tarzda o'tkazdi. O'yindan keyin Samvel Babayan o'z intervyusida bu Navbahorni hali to'liq o'yini shakllanmaganligini, ma'lum bir qismigina jamoa bo'lib shakllanganligini aytdi. Ya'ni bu hali Navbahorni bu mavsumda ko'rishimiz mumkin bo'lgan jamoani boshlang'ich holat xolos, ya'ni u jamoa mavsum o'rtasiga kelib, hamma o'yinchilar birlikka erishib, yangi jamoa albatta jamoa sifatida yangi shakllanishi mumkin. Birinchi taym Navbahor jamoasining o'yini haqiqatan chiroyli ko'rinish oldi va ikkinchi taymni boshida urilgan gol, ayniqsa Zora Marushni deyarli center maydon markazidan vartagacha bo'lgan darvozagacha bo'lgan masofagacha yugurib, yakka-yakka holatda darvozaga kirib borishi, o'yinchining ochilishi yuqori darajada bo'ldi deb o'ylayman. Gol haqiqatan chiroyli tarzda bo'ldi va jamoa 0-2 hisobdan keyin ozgina erkinlikka berishdi. Men nazarimda erkinlikka berilmadi. U yerda o'sha Grigolashvilini almashtirilishi jamoa o'yinini susaytirib yubordi. Men o'sha kuni qaysidir ma'noda ko'rdik-ku, oldida ham, orqada ham o'sha himoyalanayotgan paytda ham Grigolashvili to'p bor joyda aralashib turdi-da. Aralashuvni ko'rdik. Bog'lovchi asosiy figura. Keyin o'sha vaziyatlarda ham nuqta tanlashdi. Haligi aytishadi-yu, to'psiz harakat. To'psiz harakati ham men o'sha kuni ochiqib ko'rib, ko'pchilik aytishardi. Mana oddiy misol tanqid qilingan Davron Hoshimov Elguji Grigolashvili. Elguji Grigolashvilini muxlislar transferiga ko'pchilik norozi bo'lganlar ham bo'ldi. Nima keragi bor edi, yoshi o'tgan, unaqa yo'q, u o'sha kuni ko'rdik-ku, mana Davron Hoshimov ham ko'p gapirishardi. Bu oxirgi paytlarda foydasi unaqa, foydasi bunaqa. Hattoki shunaqa gaplar bo'lardiki, Davron Hoshimov juda qo'pol o'yinchi. Kerakli vaziyatda jamoani qiyin ahvolga solib, qizil kartochka olib ketadi. Lekin men o'sha kuni kecha o'yinda ochig'i Davron Hoshimov bejizga turni ramziy terma jamoasiga kiritilmadi Davron. Sababi ikkita golda assistentlik qildi va ko'rdimki, o'yin qoidasi buzgani yo'q shu yigit. Qoyil qoldim. Umuman kuni kecha boshqa Davronni ko'rdik. Demakki, Navbahor jamoasini o'yinda tubdan o'zgarish bor. Va shu nuqtai nazardan Elguji Grigolashvili almashtirilgandan keyin jamoani o'yini ancha pasayib qoldi. Bilasizmi, Davron Hoshimov borasida hamma har xil o'z fikrini bildirishi mumkin, lekin bir narsaga aytib o'tishimiz lozim. Davron Hoshimov xohlaymizmi yo'qmi, o'z vaqtida va ayni damda ham O'zbekiston milliy terma jamoasiga nomzod o'yinchi sanaladi va o'ng qanotdagi O'zbekiston terma jamoasining eng asosiy o'yinchilaridan biri. Ya'ni har bir chiziqda milliy terma jamoada baribir 3 ta yo 4 ta nomzod bo'ladi va aynan 3 ta nomzodning bittasi albatta Davron Hoshimov. To'g'ri, o'yinchida barqarorlik bo'lmasligi mumkin. Qaysidir o'yinda zo'r yorqin o'yin ko'rsatishi yoki qaysidir o'yinda siz aytgandek qo'pollik qilib, kartochkalar olib maydon tark etib, jamoasini qiyin ahvolga solib qo'ygan joylari ham bo'lgan. Lekin oxirgi o'yinga to'xtaladigan bo'lsak, Davron Hoshimov uchrashuvni yuqori notada o'tkazdi va uchrashuvning eng yaxshi o'yinchilaridan biri bo'lishga munosib edi. Grigolashvili borasida gapiradigan bo'lsak, bu o'yinchi jamoani yarim himoya va hujumida bog'lab turuvchi, ya'ni bog'lamni hosil qilishda asosiy o'yinchi bo'lib ishtirok etdi. Va bu baribir Grigolashvilining zaminiga olinishi o'yinni tubdan o'zgartirdi deb o'ylamayman. Men fikrimcha jamoa ikkinchi golni urgandan keyin xotirjamlikka berildi, chunki 2-0 hisobi ancha ishonchli hisob hisoblanadi. To'g'ri, lekin hali vaqt bor edi-da. Ikkinchi gol urilgandan keyin oldinda qariyb yarim soatdan oshiq vaqt bor edi. Chunki bu vaqt davomida Surxon ham oldinga katta shiddat bilan intilgani yo'q. O'yin asosan maydonni markazida kechdi. Ya'ni Surxon maydonida ham emas, Navbahor maydon markazida, Navbahor himoyasida ham bo'lgani yo'q. O'yin to'p asosan maydon markazida yurdi. Shuni hisobga o'yinda sokinlik kuzatildi va oxirgi daqiqalariga yaqin, ya'ni oxirgi 10-15 daqiqaga e'tibor bersangiz, Surxon hujumni kuchaytirdi va Surxon qo'shdi.
Shuni hisobida gol ham kiritildi, to'g'ri bo'lib penaltidan. Bu Navbahor jamoasi mavsumdagi birinchi to'p o'tkazib yuborishi edi. Navbahor jamoasida baribir himoya bu yilgi mavsumda kuchli deb o'ylayman. Penaltiga olib kelgan vaziyat yana o'sha Stanislav Andreyev. Bu yilgi mavzu. Va bugungi kun mavzusi bo'lyapti namanganlik muxlislar orasida. Birinchi turda ham ko'rdik Stanislav Andreyev qanaqadir o'zini nomiga xos, o'zini nomiga xos. Sababi Stanislav Andreyev katta maydonlarni ko'rganda Paxtakor jamoasi safida, xalqaro maydonlarda bundan ham ko'p muxlis terma jamoalar hayqirig'i ostida faoliyat olib borganda, negadir birinchi turda qarshidagi deyarli paslarini 80% bırak. Uzatmalarını 80% bırak. Oddiy vaziyatda top to'xtatishda ham o'sha yoki maydondan chiqarib yuboryapti yoki raqib ilib kesib qolyapti-da. Shu tomondan ko'pchilik e'tirozi bo'ldi va tabiiy holatda o'sha penaltiga olib kelgan vaziyat keyinchalik VAR da aniqlandi. Bu vaziyat darhaqiqat o'rinli joyida belgilandi. Penaltiga e'tiroz bo'lishi mumkin emas va o'sha Stanislav Andreyev qo'l bilan qo'l harakati tabiiy holatda emas edi va o'sha o'zi ixtiyor etib, o'zi xohlab qo'l uzatganligini ko'rdik. Lekin bu vaziyatda ham o'sha VAR tizimini yuqorida aytgan fikrim VAR tizimini sifatsiz faoliyati, ya'ni o'sha bizga berilgan kadrlar anaqa sifati u darajada shu ko'rdik. Ikkinchi tomondan ko'rdik. Lekin baribir shunda ham aniqlandi. Shuni ham aniqlandi. Neftchi Qo'qon uchrashuvida bo'lgani kabi bahs munozaraga o'rin qoldirmagan vaziyat sababi qo'lga tegib turganligi ayon bo'ldi. Shunaqa vaziyat. Andreyev haqida gapiradigan bo'lsak, Andreyevni birinchi turda endi faqat Andreyev emas, Navbahorda Grigolashvili bir qator o'yinchilar o'zlarini ko'rsatisha olmadi, chunki yuqori bosimda maydonga tushdi. Lekin baribir mani nazarimda shu Andreyev sababli ular ham o'ynamadi. Bu narsaga men qaragan bo'lardim. Har bitta murabbiyni o'z jamoasini qurishda o'ziga yarasha o'yinchilar bo'ladi. Men masalan bu narsani Babayan tarafini olishdan yoki Andreyev tarafini olishdan yiroqman. O'z fikrimni aytgan holda har bitta jamoada o'z o'yinchisi bo'ladi. Mana misol uchun Xavi, Dani Alvesni Barselona chaqirishini misol keltirishingiz mumkin. Shu yoshda Dani Alves Barselona katta foyda keltiradi deb o'ylamayman. Faqat bu ichki muhitga bir yangicha narsa olib kirish maqsadida qilinadigan ish. Babayan misolni ko'radigan bo'lsak, Stanislav Andreyevning Navbahor jamoasiga kelishi ichki muhitni belgilab berilishda kerakli o'yinchi deb o'ylayman. Shuni hisobiga keldi. Faqat yomon tomoni chap qanotda bizda o'z yaxshi o'yinchimiz bor edi, Mirzo Xudog'aforov, ancha yillardan beri Navbahor tarkibida o'ynayotgan. Shu futbolchini ketganligi faqat biz zararimizga ishladi. Dar haqiqat to'g'ri, shuncha kezi kelganda aytish mumkinki, Navbahorni qiyin vaziyatda ham shu yigit tark etmadi Mirzo Xudog'aforov. Haqiqiy sodiq o'yinchi. Sodiq o'yinchi Namanganda tug'ilganligi uchun ham qolaversa o'sha ko'p eshitganmiz. Ommaviy axborot vositalarida ham boshqada ham hatto kimga xorijiy klublardan ham taklif bo'lganda pul emas o'sha vataniga bo'lgan sadoqatni tanlaganligi Mirzo Xudog'aforov va alam qiladigan joyi mana shu pallada nima uchundir jamoada qolmaganligi. Haqiqatda bugungi kun mavzusi bo'lmoqda. Chunki u asosiy tarkibda o'zini ko'rmadi bu mavsumda. Andreyevni kelgani baribir asosiy tarkibda bo'lgan kurashchi boshqacha shaklga olib chiqdi. Ya'ni haqiqiy raqobat qanaqa holatda bo'lishini oldindan bilgan holatda Mirzo Xudog'aforov o'zi bilgan va ishlab yurgan murabbiy oldiga ketdi, ya'ni NFC jamoasiga. Endi keyingi bahs, bu bahsga ortiqcha bir to'xtalib o'tishni hojati yo'q, sababi u yerda muhim bir voqelik yoki muhim bir kutilmagan natija qayd etilgan yo'q. Qizilqum Bunyodkor 3-1 hisobda Qizilqum g'alabasi bilan yakunlangan bahs. Bu xususda gaplashamiz. Bu o'yinda bu o'yin haqida birinchi tur gaplashayotgan paytimiz ham to'xtalib o'tdik. Ya'ni uchrashuv boshidagi gol hal qiluvchi ahamiyatlardan birini rol o'ynab berdi, chunki o'sha paytda agar gol inobatga olinganda o'yin tubdan o'zgarib ketishi va Bunyodkor balki durang o'ynashi, balki g'alaba qozonishi ham mumkin edi deb o'ylayman. Lekin Qizilqum baribir keyinchalik o'z o'yinini namoyish qildi. O'z o'yinini namoyish qilgan holda chiroyli g'alabaga erishdi. To'g'ri. Ikkinchi turni ajoyib bir bahsi bo'ldi. Ya'ni o'sha O'zbek El Klassikosi deb e'tirof etiladigan Paxtakor, Neftchi jamoalari va nihoyat Superligada to'qnashdilar. Ma'lum tanaffusdan keyin va o'ziga xos ravishda o'sha O'zbek El Klassikosiga xos ravishda o'sha uchrashuv qaysidir ma'noda o'sha afishasiga xos shov-shuvli vaziyat bo'ldi. U yerda Neftchi jamoasini qizil kartochka a'zosi qizil kartochka olganligi va Neftchi jamoasini kiritgan golga inobatga olinmaganligi muxlislar orasida katta muhokamaga sabab bo'ldi. Bu xususida fikrlar qanaqa?
Haqiqatan ham bu uchrashuv yuqori notada boshlandi. Chunki Neft jamoasi baribir xohlaymizmi yo'qmi Ilhom Mo'minjonov alohida o'yinlarga jamoani tayyorlash borasida kuchli murabbiylardan mamlakatimizdagi kam sonli kuchli murabbiylardan hisoblanadi. Haqiqatan ham bu o'yinda boshlang'ich 10-15 daqiqasiga e'tibor bersangiz, Neftchi uchrashuvni yuqori notada boshladi. Neftchi harakat qilayotgandi, Neftchi maydon markazini egallagandi va gol urdi uchrashuv boshida. To'g'ri endi u gol o'yin qoidalariga munosib ravishda urilmagan bo'lishi mumkin, lekin o'yin jihatdan Neftchida harakat, o'yinchilarda bo'lgan ishtiyoq, jamoaning tayyorlanishi shu jihatdan jamoa tayyor edi o'yinga deb o'ylayman. To'g'ri, qizil bo'lgan vaziyatgacha maydon markazida baribir shu Paxtakordan kelgan Abror Ismoilov tayanch markazida, Neftchi tayanch markazida yetakchilik ko'rsatayotgandi. Ya'ni himoya bilan hujumni bog'lashda haqiqiy biz o'z o'rnini ko'rsatayotgandi. Qizil bo'lgan vaziyat keladigan bo'lsak, biz endi paftorni ko'rdik. Baribir u sekinlashtirilgan holatda ko'ramiz biz video paftorda baribir jarayon protsedura qanaqa tez qanaqa sekinligini aniq bila olmaysiz chunki bu qaytarilayotgan vaziyat. O'yindagi tezlikni hisobga olib qaraydigan bo'lsak, bu qizil kartochkaga tortmaydiganroq vaziyatga o'xshab qoldi. Balki sariq o'zini bergan holatda u yerda adashyapsiz. Sababi agar qanaqadir bir noqulay holat bo'lganida qisqa bir soniya ulushlari bor va soniya ulushlari agar rol o'ynagan vaziyat bo'lib qolganda Ikrom Aliboyev uchun mavsum tugardi. U yerda ochiqchasiga Butsini tag qismi bilan Ikrom Aliboyevga tashlanganligi va bosilganligi. Bosilganligi ham o'sha ozgina santimetrlar yuqorini bosildi. Agar ana shu oyog'ini bosish jarayoni qaysidir ma'lum santimetr, 2 santimetrdir, balki undan kamroqdir, pastroqqa bo'lganida bormi? To'pig'idan agar ajratib yuborganda bu mavsum Ikrom Aliboyev uchun yakuniga yetardi. Qizil o'rinli bo'ldi u yerda. Hattoki Ilhom Mo'minjonov ham vaziyatda tan oldi-yu matbuot anjumanida. Bilasizmi, Ilhom Mo'minjonov chunki o'zi yetarli sanksiyalarni olib bo'lgan. PFL, ya'ni federatsiyadan yetarli sanksiyalarni oldi, ma'lum muddat futboldan tashqarida yurdi. Shuni hisobga menimcha bu yil to'g'ri e'tiroz bildirmayotgan bo'lishi gapirmaydi deb o'ylayman. Baxtiyor Ashurmatov nima dedi xuddi Qo'qon o'yinida? Men hakamlar to'g'risida gapirishni xohlamayman degani o'zi bilinib turibdi. Nima gap? Yo, endi qarang-da, balki siz to'g'ri gapirayotgandirsiz, sanksiya olganligi boshqasi gapirmasligi, lekin bu yerda qizil bor edi. Olib qaraydigan bo'lsak, haqiqatda u yerda paxtakor bo'lganligi uchun emas. Qaysi jamoa bo'lgan taqdirda ham u yerda har qanaqa hakam qizil berardi. Sababi boshida o'sha vaziyat tezkor bo'lganligi uchun, vaziyat voqealar rivojida tez bo'lganligi uchun hakam birinchi sariq berdi. Keyin takroriy lavhada ko'rgandan keyin qizil berdi. Chunki hakam o'yinning tezligini hisobga olgan holatda berdi va keyin paftorni ko'rdi. Shu tomonni ham hisobga oling. Ikrom Aliboyev to'pni o'zidan yo'qotdi-da oxirgi paytga kelib turib oyog'ida to'pi qaytarish, ya'ni yangi pas berishga harakat qilib qoldi. Buni Abror Ismoilov hisobga olmaganda, u o'zi kimdi Ikrom Aliboyev to'pni yo'qotdi va to'pga ikkinchi harakat qilishini Abror Ismoilov kutmagandi buni. Yo'q, endi to'g'ri u yerda qaraydi. Raqib, ya'ni Neftchi jamoasi vakili kelyapti, oyog'ini tagi qismi bilan uni ko'rgan paxtakor a'zosi oyog'ini olib qochishga harakat qildi. Sezyapsizmi? Agar u yerda qanaqadir bir soniya ulushidagi lahzalar, hattoki o'sha 1 soniya emas, undan da kam fursatdagi olib qochish harakatlari evaziga Ikrom Aliboyev qutulib qoldi jiddiy jarohatdan. Aks holda vaziyat tubdan boshqacha bo'lib ketib qolardi. Mana AGMKda bo'lgan u Abdujamol Isroilov Nabuxor tarkibida borgan qanaqa vaziyat bo'lgan, hozir ana shu qanaqa bir porlab kelayotgan porloq yulduzni o'zbek futboli yo'qotdi. Aynan shunaqangi holatda Ikrom Aliboyevni o'zbek futboli yo'qotib qo'yishi mumkin edi. Ana shu xavf bordi. Shu nuqtai nazardan olib qaraganda, meni fikrim bu qizil o'rinli bo'ldi. Joyida berildi. Meni fikrimcha sariq kartochka berilgan holda, chunki o'yinni baribir boshi edi. O'yinni 20-chi daqiqasiga endi kelgandi, oldinda 70 daqiqa va qo'shimcha taymlar, qo'shimcha qo'shib beriladigan daqiqalar bor edi va o'yinni afishasini hisobga olgan holatda, o'yinni muhimlik darajasini hisobga olgan holatda faqatgina sariq kartochka bilan bergan holatda o'yin davom ettirilishini, ya'ni Abror Ismoilov keyin o'yindan bu holatdan keyin o'zini qanaqa tutishiga qarab turib, o'yin davom ettirilishini xohlagan bo'lardim. Bu darajada faqat men sariq. Endi yana bir tomoni borki, agar ana shu vaziyatda Abror Ismoilovga qizil kartochka ko'rsatilmaganda, vaziyat boshqachaga aylanib ketib qolishi mumkin edi. Ya'ni qaysi ma'noda haqiqiy o'sha O'zbek El Klassikosi maqomiga xos ravishda jangovorlik oshib ketib qolishi mumkin edi. Bu nuqtai nazardan baribir
kimdir kızıl olardı. Çünkü e'tibor bergan bo'lsangiz, Neftchi hujum qilishdan to'xtadi. Neftchi maydon markazini ham Paxtakorga berdi va hujum qilishdan to'xtadi. Biz Neftchini jamoa sifatida keyin ko'rmay qoldik. Mana shu hisobga olib aytayapman. Paxtakorning g'alabasiga masalan zarracha bu yerda shubha yo'q. Paxtakor haqiqatan O'zbekistonning birinchi darajali jamoasi va amaldagi chempion. Tarkib jihatdan olib qarasangiz, nuqtalar chizig'i bo'yicha qaraganingizda ham Paxtakor Neftchidan ancha kuchligina jamoa edi. Paxtakor ya'ni o'ynab ham g'alaba qozonish imkoniyati yuqori edi. To'g'ri, lekin bu yerda ko'pchilik e'tirof etishyapti muxlislar. Ya'ni o'sha Paxtakorni sun'iy ravishda g'alaba olib berildi, Neftchini sindirdi, qizil kartochka berib degan narsa bu. Lekin bu yerda bilmadim, qaysi jamoa bo'lgan taqdirda ham shaxsan mening fikrim bu. Qizil kartochka o'rinli va vaqtida berildi va shundan keyin bilgan bo'lsangiz, har ikki jamoa bir-biriga hurmat bilan faqatgina maydonda o'zini o'sha tajribasi bilan, o'zini iqtidori bilan, o'yin bilan bahs bo'ldi. Lekin maydonda jangovarlik yo'qoldi. Shuni yo'qoldi. Maydondagi jangovarlik asosan bir tomonlama bo'lib qoldi. Endi Neftchi gol urgan vaziyatda nima deya olasiz? Neftchini navbatga olmagan. Bu yerda haqiqatan ham gol mani nazdimda, ya'ni bu mani fikrim, haqiqatan qoidalarga nomunosib ravishda urildi deb o'ylayman. U yerda hakamlar to'g'ri qaror qabul qilishdi. Kartochka borasida keladigan bo'lsa, bu mani haqiqiy muxlisiy fikrim, ya'ni bu umumiy fikr sifatida qaralmasligini xohlardim. Men faqat o'yin darajasi tushib ketmasligini hisobga olib aytayapman. Tushunarli. Demak, galdagi uchrashuv Sug'diyona hamda Dinamo bahsi, qo'shnilar uchrashuvi. Bu o'yinda Sug'diyona qiyinchilik bilan bo'lsa-da g'alaba qozondi amallab. Dinamo ham birinchi o'yinda o'z muxlislar qarshisida mag'lubiyatga uchragandan keyin hech bo'lmasa Jizzaxda nimadir qilib ochkoga erishish maqsadida harakat qilib ko'rishdi, lekin baribir Sug'diyona o'z darajasini namoyish etdi. Lekin bilasizmi, golli vaziyatlar ko'proq Dinamoda bo'ldi. Dinamo ko'proq golli vaziyatlar yaratdi-yu, lekin baribir o'sha jamoa yangiligi, Superligaga qayta chiqqanligi pand berib qo'ydi va Sug'diyona o'sha so'nggi 3 mavsumdan beri bitta jamoani asosiy shakli, asosiy tarkibi o'zaga saqlanib qolinganligi va uni sayqallashtirib borilayotganligi tajriba tomonidan o'zini oqladi va Dinamo foydalanmagan vaziyatdan Sug'diyona foydalanib ketdi. Faqat Sug'diyona nima desak bo'ladi, Ulug'bek Baqqoyev o'zi o'yin uslubi ham hujumkor uslub tanlamaydi. O'zi qadimdan bilsangiz, Sug'diyona ortiqcha hujumkorlikka e'tibor bermaydi. Darvozabon ham, himoyachi ham nisbatan ishonchli bo'lgan hisobga birinchi turda ko'pchilik Milan Mitrovich, ya'ni Sug'diyona darvozabonini eng yaxshilar qatoriga qo'shdi, eng yaxshi darvozabon sifatida. Bu degani birinchi turda ham Sug'diyona yetarli darajada himoyalangan va Sug'diyona darvozasiga yetarli zarbalar berilgan. Faqat bu yerda darvozabon mahorati hisobiga Sug'diyona bir ochko olib ketgandi. Ikkinchi turda ham xuddi shunaqa shaklda. Sug'diyonaning o'z o'yin uslubi shunaqaroq, ya'ni Ulug'bek Baqoyev birinchi raqamli jamoa vaqti-vaqti bo'lib, vaqti-vaqti bilan harakat qiladi. O'tgan yilgi natijani takrorlay olarmikin Sug'diyona? Menimcha agar shu yo'sinda ketadigan bo'lsa, bu yerda Qizil Qum jamoasini o'yinlarini ko'ryapmiz. Neftchi kuni kecha o'sha bahs ko'rdim Paxtakor bilan bo'lgan o'yinda. Ko'pchilik Paxtakor o'ynamayapti, chempionga xos xarakter ko'rsata olmadi deyshapti-ku. Yo'q, aksincha. Neftchi yaxshi qarshilik ko'rsatdi. Neftchi yaxshi tayyorgarlik ko'rgan ekan. Agar har bir bahsga Neftchi shunaqa tayyorgarlik ko'radigan bo'lsa, Neftchi bu yil ancha-muncha jamoalarga bosh og'rig'i bo'lmadi. Men kamida 4-likda ko'ryapman Neftchi jamoasini. Bilasizmi, 4-likka kirishda bu yil sovrinli o'yinlarga jamoalar, munosib jamoalar ko'p. Harakat qilayotgan jamoalar tarkib jihatidan, umuman tizim jihatidan, misol uchun bu yil baribir chempionlikka asosiy da'vogar yana Paxtakor jamoasi deb o'ylayman. Baribir tarkib jihatdan yuqori tarkibga ega, mahoratli tajribali o'yinchilar, himoya chizig'i ham bu yil nisbatan kuchaytirildi. Ya'ni chet eldan kelgan legionerlar hisobiga Paxtakor sezilarli kuchaydi. Nabuxor jamoasi menimcha bu yilgi mavsumda kuchli uchlikdan birida yakunlaydi. Chempionlik harakat qilishmoqda bu yil, lekin menimcha kuchli uchlikdagi bitta o'rin Nabuxorga albatta tegishli bo'ladi. Bundan tashqari doimiy favoritlarimizdan biri Nasaf jamoasi. Bu jamoadan ham hali mavsum boshi o'yinchilar o'z o'yinini topa olishmayapti. Bundan tashqari AGMK, boya aytib o'tganimdek AGMK faqat safar o'yinlarida qatnashdi. Ya'ni o'z uyida, bilsangiz bizning Superligada jamoalar baribir o'z uylarida yaxshiroq natijaga erishadi, yaxshiroq rezultat bo'ladi. Shuni hisobga olgan holda AGMK ham yuqori to'rtlikda bo'ladi deb o'ylayman. Bundan tashqari Sug'diyona da'vogarlar ichida turibdi. Neftchi yuqori to'rtlikka kira olmasa kerak mening fikrim bo'yicha. Sizning fikringiz bo'yicha. Lekin bilmadim-u, Ilhom Mo'minjonov amalda isbotlagani buni qanaqa unga nomdor futbolchilar shart emas. O'zining jamoasi bo'lsa bo'ladi. Nomdor futbolchilar u o'zining jamoasiga taklif etmaydi.
qaysi tur ma'noda o'sha nom bilan emas, o'sha harakat bilan, nomi chiqmagan futbolchilarni olib chiqish bilan harakat qilib, mehnati evaziga natija qiladigan murabbiy sifatida bilaman Ilhom Mo'minjonovni va o'sha ikkita o'yinni ko'rdim, haqiqatan ham jamoa sifatida shakllantira olgan va hujumkorlik hammasi bor. Demak, keyingi bahs Lokomotiv hamda AGMK. Bu yerda Lokomotiv g'alaba qozondi. Kutilmaganda desam ham bo'ladi. Ko'pchilik birinchi turdagi AGMKni o'yindan keyin g'alabaga chanqoq holatda borib, kamida durangga erishishi yoki g'alaba qozonishini ko'pchilik kutgandi. Lekin Lokomotiv ham o'z o'yinini namoyish qildi va kutilmaganda g'alaba qozondi. Siz qarang, hozir Metallurg haqida o'sha yuqori o'rinlar uchun kurashadigan jamoalar xususida gapirdingiz, lekin Metallurgga kiritmadingiz. Bu nima? Metallurg bilasizmi? Bu yerda murabbiy imzosi bo'lishi mumkin, lekin baribir tarkib jihatidan qarasangiz, masalan, misol uchun Neftchini tarkibi Metallurgni tarkibidan chiziqlar bo'yicha, nomdorlik jihatidan bo'yicha nisbatan yaxshiroq deb o'ylayman. Baribir Neftchida hozir hech aytishingiz mumkin, murabbiy bor asosiysi. Undan tashqari chiziqlarda ham ma'lum mahoratga ega yetarli o'yinchilar bor. Ya'ni Neftchi tarkibi ham yomon emas, balki kuchli 6likda, balki kuchli 4likda yakunlashar, lekin men hozirgi holatda kuchli 7lik yoki kuchli 8lik ichida bo'ladi deb o'ylayman Neftchini. Neftchi va Metallurg jamoalarini. Metallurg endi bu bilasiz, kayfiyat jamoasi, balki mavsum boshida zo'r o'tkazib, mavsum oxirida endi nima bo'ladi, ko'ramiz. Metallurg Superligadan tushib ketmasligi aniq. Chunki bu yil astoydil o'yin uslubini o'zgartirgan holda boshqacha yondashmoqda bu yilga. O'rta o'rinlarda yursa kerak Metallurg. Xo'p, endi mana o'yinlar xususida gaplashib o'tdik. Shu borada muxlislar haqida ham fikrlar bo'lsa, agar mana ko'ryapmiz, siz Nabuxor muxlisi sifatida men sizning fikringizni bilmoqchiman. Ko'rdikda Nabuxor jamoasi muxlislari shaxsan Namanganda Nasaf bilan bo'lgan o'yinda Nabuxor media vakillari menga bog'lanishdi va o'sha yordam berishimni, birinchi turda o'sha muxlislardan suhbatlashishimizni, bir anaqa qilish jarayonida yordam berishimni so'rashdi. Chiqdim, men ko'rdim. 12-chi hamda 8-chi sektorda bir xil libosda ikkita fan klub ko'rdim. Eski va yangi fan klublar. Hayron bo'ldim. Ochig'i o'zim shaxsiy ishlarim, boshqa-boshqa oila tashvishi bo'lib, qolaversa xizmat safarlarda bo'lib, muxlislarni ijtimoiy tarmoqdagi munosabatlarni juda anaqa qila olmasdim, kuzata olmagan bo'ldim. Oxirgi paytlarda bilsam, jamoa muxlislari ikkiga bo'linib qolishibdi. Qaradim, ochig'i g'ashim keldi mana. Shib nimasi endi dedim. Rahbariyat chempionlik uchun kurashadigan jamoa tuzishga kurashib yotgan bir paytda, murabbiy ichki muhitni yaxshilash uchun harakat qilib yotgan bir vaqtda, mana o'zingiz aytasiz, Stanislav Andreyev ichki muhitni mustahkamlash uchun u yerda futbolchilar va murabbiy o'rtasini bog'lash uchun xizmat. Shunaqangi bir qanaqadir mehnat qilinyapti, nimanidir o'zgartirib, nimanidir harakat qilinayotgan bir paytda muxlislar bellashuvi, muxlislar ikkiga bo'linib olishi, bu to'g'risi mana qaysidir ma'noda bal g'ashim betiydi deydi, shunaqa bo'ldi-da. Balki bu muxlislik darajasini oshirishi ham mumkin, chunki ikkita raqobat bor joyda o'sish bo'ladi. Muxlislarni qo'llab-quvvatlashga e'tibor bersangiz, ularni o'zini o'ziga xos uslublari bor, ularning ham o'ziga xos uslublari bor. Ular bir-birlariga qaragan holatda raqobat qilishlari va bu jamoa foydasiga xizmat qilishi mumkin. Endi jamoa foydasiga balkim xizmat qilishi mumkindir, lekin shularni deylik, hammasini birlashtirgan holatda, hamma sektorga bo'lsa ham bo'lardi-ku. Fan klubga a'zo bo'lmagan muxlislar bor, ularga qo'shimcha motivatsiya berish, hayqiriq paytda mana bu yusinda hayqiramiz, mana bu usulni qo'llaymiz, mana buni qilamiz degan narsalar bo'lishi mumkinmi? To'g'rimi? Albatta. Lekin ko'ryapmizki, haqiqatda bir-biridan qolishmaslikka harakat qilyapti. Bu fan klub, rasmiy fan klub o'zgacha bir qanaqadir she'rlarni aytyapti, qanaqadir hayqiriqlar bo'lyapti. Bu yoqda adashmasam fidoi muxlislarmi jamoasi deb nom qo'yilgan, ular ham o'tgan yilgi fan klub adashmasammi? Forma bir xil. Faqat nomda farqi bor va bularda fan klubda 12-chi raqam qayd etilgan, ularda 12-chi raqam yo'q. Lekin yana bitta narsaga haligi bo'lib qolgan jihatni meni hayron qoldirgan jihati, aynan o'sha lavha tayyorlab turgan paytimizda, tribunada yurgan paytimizda sektorda ikkita fan klub a'zolari, eski va yangi fan klub a'zolari uchrashib qolishdi. Uchta u tomondan vakil, uchta bu tomondan bir-bir bilan shunaqa quchoqlashib, quyuq salom alik qilib shunaqa gaplashyapti-da, bir-birini quchoqlab rasmlarga tushyapti-da. Bir-bir bilan birga u yoqdagi anaqa hayqiriq uslubini olib kelib bu yoqqa qo'llab ko'ryapti. Xursand bo'lyapti, bular borib u yoqqa qo'llayapti. Bular nima qilyapti dedim.
Yoki dedim, kelishib olganmi desam, u nom boshqa. Libosda ko'rinish boshqada, forma tayyorlagan, oq, ko'k o'sha shaxmat anaqalari bor boshqa, lekin qaysidir ma'noda do'stona munosabatni ham ko'ryapsiz. Yoki bir qaysidir ma'noda bir-biriga bo'lgan, bir-biriga bo'ladigan xufiyona bir qanaqadir munosabatni ham ko'ryapsiz-da. Ikkilanib qoldim. Men o'sha o'z fikrimda qolaman. Bu yaxshi bir tomondan jamoaga chunki qo'shib yorsa bo'lmaydimi shularni? Birlashtirib bitta katta jamoa tuzib. Bu mavsum ko'ramiz, ikki holatda qanaqa bo'ladi mavsum oxirigacha. Balki oldin qo'shilgan holatda ko'rganmiz. Endi bu yil balki bo'lingan holatda ham ko'raylik. Muxlis darajasi balki oshar. Yangi uslublar paydo bo'lar. Buni ko'rdik birinchi turda, balki keyingi turlarda ham ko'ramiz. Balki bu siz aytayotgan mavzu ham, ya'ni siz aytayapsiz, muxlislar ikkovi bir-biri bilan bu yoqdagi stadiondan tashqarida bo'lgan holatda ko'rishishi, bir-biri bilan munosabati, balki bu birlashishni yangicha holatidir, yangicha boshlanish holatidir. Bu narsa avvaldan bo'lib kelgan, endi bu birlashilsa yana ham jamoa bir boshqacha bir muxlislik madaniyatga ega bo'ladi deb o'ylayman. Yo, lekin baribir qarindi, Men o'ylaymanki, mana muxlis sifatida boring, ayting shuni qo'shib yuboringlar shuni. Borib bir bitta sektor to'ldirib o'tirsin, kayfiyat. Endi hozir bitta muxlisga shu haqida gapirdim-da. Nimaga bunaqa qilyapsizlar dedim. Qo'shib yuboringlar birgalikda jamoani, fan klub safini kengaytirib. Desam aytayapti, birinchidan aka dedi, fan klubga a'zolik cheklangan. Bizda a'zo bo'laman deganlar soni ko'p, sig'maganligi uchun qanchadir ma'lum miqdor 400 nafar, 500 nafar yoki qanchadir endi misol uchun aniq raqam ko'rsatilmagan, kira olmagan muxlislar o'zlari tashkil qilgan. Shunaqa o'zlari tashabbus bilan chiqib, o'zlari anaqa qilishyapti. Degan narsa bo'lyapti. Yana bir jihati, bitta sektorda o'tirib oladi, bitta ko'rinish bo'ladi. Hozir shunaqa g'oya qilinyaptiki, u tomonda yana shunaqangi bir har sektorlarga shunaqa jamoalar, muxlislar jamoasini tashkil qilib qo'ysak, keyin ko'ravering maydonni deyapti-da. Maydoni 4 yoki 5 qismida qo'llab-quvvatlansa, yuqori darajada, bu ham juda zo'r fikr bo'ladi. Bilmadim, lekin endi shunaqa fikrga bordim. Mayli keling, mana birinchi turda Samarqandda qayd etildi, ikkinchi turda Qarshida Nasaf muxlislari o'zgacha bir kayfiyatda bo'lishdi, yangilik. Muxlislar, endi qarang, jamoalarni bugungi kundagi har bir o'sha nafaqat futbol mavzusida, balki butun o'sha sohada, butun kasbda, hattoki o'sha ta'lim deysizmi, boshqa sohalar deysizmi, sohalarda jadal suratda faoliyat yo'lga qo'yib borilayotgan media axborot xizmati jamoalar qay darajada ishlamoqda bu borada? Bilasizmi, Chempionat Asia saytida umumiy futbol saytlarini kuzatib turamiz, hamma muxlis qatori. Chempionat Asia saytida bir necha bor matbuot kotibini jamoalar mavsum oldi taraddudida, ya'ni Turkiyaga, xorijga chiqib tayyorgarlik ko'rishayotgan paytida matbuot kotibini olib ketishmaganligini qoralab chiqishdi. Bu fikrga albatta qo'shilgan bo'lardim. Chunki jamoa u yerda qanaqa holatda shug'ullanyapti, qanaqa holatda kun o'tkazyapti, qanaqa yangi chizgilar jamoada ko'rib chiqilyapti. Shu narsalarni jamoa muxlislariga ideal holatda yetkazib berish kerak deb o'ylagan bo'lardim. Jamoa muxlislari bilib turishlari kerak, Turkiyada qanaqa kechayapti o'yin, o'yinga bo'lgan tayyorgarlik, o'yingacha bo'lgan holat, o'yin holatlari, o'yindan keyingi holatlar, bu yoqda baribir o'rtoqlik uchrashuvlari o'tkaziladi-yu, baribir mavsum oldi taraddud jarayonida. Shu narsalar muxlislarga original holatda, kameralar ham eng oxirgi modellarda olinsa, suratlarga ham yetkazib berilganda, oz bo'lsa-da muxlislarni futbolga bo'lgan qiziqishlarini yanada qaytarish, muxlislarni stadionga jalb qilishga katta foyda bergan bo'lardi deb o'ylayman. Mana u yillar ketyapti-da, ko'p jamoalarni, lekin Nasafni ko'rdik bu narsani, Nasaf matbuot kotibi, yoshroq yigit ekan, tanishib oldik. Uchrashuv davomida matnli translyatsiya qilyapti-da. Yo'l bosib kela olmaganlar bor yoki bir imkoniyati bo'lib, qanaqadir vaziyatda o'yinni to'g'ridan-to'g'ri ko'ra olmaydiganlar bor, shular uchun matnli translyatsiya qilyapti. Yoki bir ijtimoiy tarmoqlarga videolar olishmoqda. Yoki oladigan bo'lsak, mana Navbahor media jamoasi a'zolari juda faol tarzda ishlashmoqda bugungi kunda. Ya'ni o'sha bahsli vaziyatlarda shunaqangi bir joyini topishyaptiki, var topib bermagan narsani bular topib beryapti-da. Men bitta-ikkita davrlarda hazilomiz gapirdimki, varga agar imkoni bo'lsa shularni anaqa qilinglar, xolis ishlab beradi Navbahor media ta'sirchilari, operatorlari bor-da. Demoqchimanki, shu tizimni yo'lga qo'yishimiz kerak futbolimiz rivoji uchun.
Ve translatsiyalarimizni sifatini oshirish kerak. Muxlislarni stadionga qaytarish uchun, futbolga qiziqtirish uchun albatta translatsiyani oshirish kerak. Birinchi o'rinda maydondagi kameralar sonini ko'paytirish kerak. Kameralar ham sifatli darajada bo'lishini xohlardim. Ya'ni bunda endi faqat 3G yoki MP3 bo'lgan faylda olib ko'rsatilishini to'xtatilgan holatda HD yoki Full HD formatlarda ham muxlislarimiz futbol ko'rishlarini xohlagan bo'lardi. Sport telekanalida yoki bo'lmasam o'zimizning milliy telekanallar bor. Namanganda Namangan televideniyasi, Qo'qonda Muloqot televideniyasi, mana shu kanallarda ham yuqori darajada namoyish qilinsa, o'yingacha bo'lgan preview, ya'ni o'yingacha bo'lgan jamoalarning holatlari, gollari qanaqadir bir yangicha holatda olib kelinsa va albatta VAR o'yin ham adolatli tarzda o'tadigan bo'lsa, muxlislarni stadionga qaytarishda bu ko'makchi vazifasini bajaradi. Endi mana ortda qolgan ikkita tur xususida gaplashdik. Oldinda bizni 3-chi tur bahslar kutmoqda, ya'ni ertangi kunda 3-chi tur o'yinlarga start beriladi. Bu borada Metallurg Surxon, Olimpik Paxtakor, Dinamo Qizilqum, Navbahor Qo'qon, Neftchi Sug'diyona, Bunyodkor Lokomotiv hamda AGMK Nasaf bahslariga biz guvoh bo'lamiz. Ya'ni 3-chi tur derbilarga boy tur ekan, ya'ni o'sha ikkita Toshkent derbisi, Olimpik Paxtakor, Bunyodkor Lokomotiv va Vodiy derbisi, Navbahor Namanganda Qo'qon 1912 ni mehmon qiladi. Shu o'yinlar xususida ozgina to'xtalamiz, nimalarni kutmoqdamiz bu o'yinlardan va kimning imkoniyati qay darajada va undan keyin ko'rsatuvimizga yaqin. 3-chi turga to'xtaladigan bo'lsak, albatta 3-chi turning menimcha markaziy uchrashuvi baribir Vodiy derbisi bo'ladi deb o'ylayman, chunki Qo'qonlik muxlislar ham baribir Navbahor markaziy stadioniga yetib kelishadi va o'z jamoalarini qo'llab-quvvatlashadi. Bu esa o'yinga bo'lgan e'tiborni oshiradi va o'yin chiroyli kurashlarga boy o'tadi deb o'ylayman. Qolgan uchrashuvlarga nisbatan Bunyodkor yoki Lokomotiv Toshkent bu o'yin ham yuqori darajada bo'lmasa-da, o'rta darajada o'ziga xos derbi vazifasini bajarib beradi. Olimpik Paxtakor bu yerda favorit deyarli aniq. Paxtakor jamoasi baribir amaldagi chempion va g'alabasi o'yinga bo'lgan g'alabasi Paxtakor jamoasiniki ishonchliroq. Neftchi Sug'diyona jamoalari o'rtasidagi uchrashuvga kelgan bo'lsak, bu ham bu turni 3-chi turni markaziy uchrashuvlardan biri sifatida ko'rishimiz mumkin. Haqiqiy kurash, o'yinga bo'lgan munosabat, jamoalarning o'yinga bo'lgan munosabati jihatidan bu o'yin ham yuqori darajada kechadi. Nima deb o'ylaysiz? Metallurg Surxon uchrashuvida favorit Metallurg Surxon Bekobodda bo'ladigan o'yin. Metallurg jamoasi baribir g'alabaga yaqin. Nisbatan favoritroq. Ikki turdan kelib chiqqan holat aytamiz. Balki Surxon ham 3-chi turda nimadir qilishga harakat qilib ko'rar. Chunki hozirgacha 2 tur davomida faqatgina 1 ochkoga ega, 3-chi turda nimadirga harakat qilib ko'rar. Va shu o'rinda musobaqa jadvalini 2-chi turdan keyin boshqarib turgan Qizilqum va eng so'nggi pog'onada turgan Dinamo bahsi Samarqandda bo'ladigan o'yin. Bilasizmi, Dinamo jamoasiga mavsum qiyin boshlanmoqda. Jamoa 2 marta o'z uyida o'ynamoqda va ikkisida ham deyarli jiddiy raqiblar. Birinchisida Paxtakor, yuqori nom va ikkinchisida Qizilqum. Mavsumni zo'r start bilan boshlagan Qizilqum jamoasi. Bu ham juda qiziqarli bo'ladi, chunki Dinamo jamoasiga ham ochko zarur. Qizilqum jamoasini esa bu mavsumdagi birinchi safar uchrashuvi. Shu jihatdan e'tibor bersak, bu ham chiroyli, qiziqarli uchrashuv bo'ladi deb o'ylayman. Men nazarimda bu o'sha ortda qolgan ikkita tur bahslardan keyin Dinamo'ning oldida hech qanday imkoniyat yo'q deb hisoblayman. Sabab Qizilqum o'yinlarini kuzatdim, yaqqol favorit bor, Qizilqum va Metallurg Surxon bahsida Metallurg nisbatan kuchliroq. Bu yerda nima, o'sha ortda qolgan ikkita turdan keyin Surxonni yo'qotadigan narsasi yo'q, iloji yo'q, oldinga tashlaymiz deb turib, nimadir natijaga erishmasa bilmadim, qanaqadir holat yuz berib, lekin baribir bu yerda Metallurg g'alaba qozonadi. Olimpik Paxtakor bahsida shak shubhasiz Paxtakorni yaqqol favorit. Yaqqol favorit, balkim o'sha kamida bir 3-ta gol ursa kerak deb o'ylayapman. Olimpik jamoasiga hurmat saqlagan holatda Paxtakor imkoniyatini bilamiz-ku, bugungi kunda o'sha baribir xohlaymizmi yo'qmi, qaysidir jamoa harakat qilyapti chempionlikka, Paxtakorga qarshi chiqishga, lekin baribir Paxtakor favorit. Navbahor Qo'qon bahsida bu yerda o'sha yuqorida siz e'tirof etib o'tganingizdek, muxlislar bahsiga ham guvoh bo'lamiz maydonda. Vodiy derbilari har qachon jamoalar turnir jadvalining qaysi pog'onasida bo'lmasin, baribir qiziqarli kechgan. Shuning uchun muxlislar jangi ham bo'ladi bu yerda. Agar birinchi turda bo'lgani kabi Navbahor futbolchilari bosimga
munosib javob bera olishmasa qiynalishadi. Lekin baribir bu yerda vaziyat qisman tarozini pallasini Abuxor tomonida sababi uyda o'ynash uchun va o'sha Surxonda Samarqandda Surxonistondan qozonilgan g'alaba sabab Neftchi Sug'diyona bahsida Abuxorga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Abuxor oxirgi 3 yilda Qo'qon bilan o'z maydonida kechgan bellashuvlarda g'alaba qozona olmayotganligini aytib o'tishimiz mumkin. Bu yil ashananaga chek qo'yadi. Shuna deb o'ylaymiz, albatta umid qilamiz. Oxirgi 3 o'yinlarda ikkisida adashmasam Qo'qon g'alaba qozongan safar o'yinlarida. Lekin men bitta narsaga ochig'i maza ham qildim-da, borun. Hozir mana shu gapimga kimdir "Ola" deyish mumkin. Nabahor media aytdimi taklif qilishdi birinchi turga chiqib ko'maklashib yuboringda. O'shanda muxlislar bilan suhbatlashayotganda ko'pgina muxlislar kutilmagan holatda qayerdan keldingiz desam Qo'qondan keldim deyshapti-da. "Ya Qo'qondan keldingizmi yo'l?" Hattoki bitta muxlis aytayapti. "Kecha" dedi. "Yapanga borib Neftchi Qo'qonni ko'ra olmadim, lekin bugun" dedi. "Hamma ishimni tashlab, dalada ishimni tashlab" dedi. "Keldim Namanganga nasab bilan o'yinim. Nima uchun o'zi sevimli jamoangiz o'ynayapti, bormadingiz? Axir u derbi bo'lsa" desam, "Endi baribir unga nisbatan bu yoqdagi shijoat boshqachada, Namangandagi atmosferani ko'rish boshqachada" deyapti-da. Demoqchimanki, bu yerda umid qilamizki, faqat futbolchilar maydonda bahslashishadi, maydon tashqarisida o'sha do'stona kayfiyat, do'stona muhit, muxlislarning do'stligi saqlanib qoladi degan umidimiz bor. Neftchi Sug'diyona bahsiga keladigan bo'lsak, men nazarimda Neftchining imkoniyati yuqoriroq. Agar o'sha ortda qolgan ikkita turda ko'rsatgan natijalardan kelib chiqsak, o'sha holat saqlab qolsa, Sug'diyona ham ana shu ikkita turdagi ko'rsatgan o'yin uslubini saqlab qoladigan bo'lsa, Neftchining imkoniyati yuqoriroq, kichik hisobdagi g'alabani kutmoqdaman. Bilasizmi, bu yilgi mavsumda Sug'diyona jamoasi hali o'z darvozasidan to'p olib chiqqani yo'q. Bu nimadan dalolat beradi? Sug'diyona darvozabon va himoyachilari ham yaxshi o'yinlar o'tkazishmoqda va haqiqatan himoya chizi ham kuchli. Bu o'yinda o'ylashimcha Neftchi yaqqol favorit deb o'ylamayman. Bu o'yin kurashlarga boy tarzda kechadi va men fikrimcha bu o'yin Durangga yaqinroq deb o'ylayman. Nursiz Durang bo'lib qolishi ehtimoli yuqori. Dollarga boy bo'lishi juda qiyin, chunki bu Sug'diyondan kelib chiqib aytayapmiz. O'zim umuman bu yilgi mavsumda mavsum boshidan beri e'tibor bergan bo'lsangiz, hali yirik hisob ko'rganimiz yo'q. Jami 14 ta uchrashuv bo'lib o'tdi. Qaysidir jamoa yirik hisobda g'alaba qozongan yo'q. Hozircha mamlakat Superligasida eng yirik hisob 3-1 bo'lib turibdi. 3-0 yoki 4-0 shunga o'xshash hisoblar yo'q. Ya'ni bu jamoalar bir-biriga yaqin bo'lganligidan dalolat beradi. Toshkent derbisi, Bunyodkor Lokomotiv. Bu o'yin uchun bu o'yinda ham durang deb o'ylayman, chunki ikki jamoa ular teng imkoniyati va ikkisi ham o'sha bor imkoniyatini ishga solishadi. Va turni bezagiga aylanish kutilayotgan o'yin AGMK Nasaf men nazarimda. Sababi to'g'ri, Vodiy derbisi shijoatli bo'lishi mumkin. Faqat bu yerda muxlislar bahsi bo'ladi, lekin maydondagi shijoat borasida AGMK va Nasaf men nazarimda turni bezagiga aylantirsa kerak. Bu uchrashuvga to'xtaladigan bo'lsak, AGMK va Nasaf o'rtasida yuqori shiddatli uchrashuv bo'lib o'tadi. Ikki jamoa ham hujumni yaxshi ko'ruvchi jamoalar va ikkisida ham mamlakatimizni eng yaxshi murabbiylar ishlashmoqda. Mirjalol Qosimov va Ruziqul Berdiyev haqida ortiqcha gapirishni hojati yo'q. Mamlakatimizning yetuk mutaxassislaridan biri, ya'ni Superligamizni. Bu uchrashuv menimcha gollarga balki boy bo'lar. Ikki jamoa ham hali to'liq o'z imkoniyatini namoyish etgani yo'q, lekin AGMK ga g'alaba juda zarur, chunki AGMK ikki turdan keyin o'ziga yarashmagan holatda mavsumni deyarli oxirgi o'rinlarda yuribdi. Shuning uchun menimcha bu o'yinda kichik favorit AGMK. Balkim bu darhaqiqat o'sha ortda qolgan natijalardan kelib chiqib AGMKni ham yo'qotadigan hech narsasi yo'qda. Faqat oldinga bor imkoniyatini tashlasa, bor imkoniyatini ishga soladi deb o'ylayman. Lekin men aytdim-ku, o'zimni muxlislik qiladigan jamoamdan keyingi ikkinchi jamoa bu Nasaf bo'ladi. Nasaf. Sababi ko'pchilikning erka toyga aylanib bo'ldi-da. Shunaqa. Hamma viloyatda Nasafni muxlislar yetarli. Ular misol uchun men o'zim yashirish hojati yo'q, ko'pchilik bilishadi, mana kuzatib turganlar, boshqa viloyat vakillari ham bilishadi. Ko'p video murojaatlar bilan chiqqanman boshqa. Nabahor muxlisi bo'lsam-da, lekin baribir Nasafga simpatiya beraman-da. Mana shu o'yinda qaysidir ma'noda Nasaf bu g'alaba qozonishni xohlaganligim uchundir balki. Simpatiya bergan holatda yoki boshqa Nasaf imkoniyati yuqoriroq deyapman, sababi bu yerda Nasaf ikkinchi turda
O'z uyida Metallurg bilan bo'lgan alamli o'yin turibdi-da. G'alabani oxirgi daqiqada qo'ldan boy berganligi ham saboq bo'lgan Ruzuqul Berdiyevga. Sababi ehtiyot choralarini ko'rish kerak, qanaqa vaziyatda nima qilish kerakligi. Va ikkinchi jihati AGMKda hozir ruhiy tushkunlik bor biroz. Qani ko'ramiz Mirjalol Qosimov bu vaziyatdan qanaqa qilib chiqib ketadi ekan. Ikkita g'alaba, ikkita o'yinda ikkita mag'lubiyat. AGMK bitta narsaga e'tibor bering. Bu yilgi mavsumda birinchi bor o'z uchrashuvini o'z maydonida o'tkazadi. Bu ham AGMKga haqiqiy qo'shimcha kuch bo'ladi albatta. Shuning uchun men AGMK balkim endi vodiydan boshqa joyda, misol uchun vodiy yoki Qashqadaryodan boshqa joyda uy safar tizimi rol o'ynamasa kerak deb o'ylayman. Sababi muxlis kirmaydi-da. Yo'q. Bu fikrga qo'shilmasdim. Toshkent shahri jamoalari bilan Toshkent viloyati jamoalarida farq bor. Mana misol uchun Metallurg jamoasining o'yini, adashmasam, birinchi turda Metallurg muxlislar kiritish bo'yicha 3-chi o'rinda edi. Ya'ni Toshkent viloyatida baribir muxlislar kirishadi. Toshkent shahrida baribir vodiychalik emas-da. Vodiychalik bo'lmasa ham baribir Superliga uchun 5000 dan 10000 gacha bo'lgan muxlis norma hisoblanadi va shunaqa muxlis AGMK o'yiniga baribir tashrif buyuradi. Balkim, lekin Qashqadaryodan ham kelishi aniq. AGMK Nasaf qo'llab-quvvatlash uchun. Bu yerda mani fikrimcha kichik ustunlik Nasaf tomonida deb o'ylayman. Sababi o'sha ikki turdagi ruhiy tushkunlik undan chiqib ketish tomoni va Nasafni o'sha Metallurg bilan bo'lgan o'yindagi alamli holati bir qanaqadir shijoat bilan maydonga tushgan sabab bo'ladi deb hisoblayman. Demak, aziz do'stlar, sizning fikringiz loyihasi orqali fikrlashmoqchi, so'zlashmoqchi bo'lgan loyihamizga ajratilgan mavzularimiz shulardan iborat edi. Biz aynan mana shu loyihamizni maqsadi, loyihamizni mavzusi va nomi ham sizning fikringiz. Ya'ni bu bizning fikrimiz. Kimgadir bizning fikrimiz yoqmasligi mumkin. Kim uchundir bizning fikrimiz qaysidir ma'noda o'sha g'ashiga tegish deydi, shunaqa bir kayfiyat uyg'otishi mumkindir. Lekin bunga ahamiyat bermaysizlar. Qaysidir bir yoqmagan gap bo'lsa, buning uchun uzr so'raymiz. Siz muxlislik qiladigan jamoa shaniga gapirib qo'ygan gaplarimiz bo'lishi mumkin. Lekin biz o'zimizni fikrimizni bayon etishga harakat qildik. Demak, ko'rsatuvimizda ko'tarilgan mavzular xususida, ko'rsatuvimiz xususida sizning fikringiz bormi? Kommentariyada qoldiring. Navbatdagi qahramonimiz, navbatdagi suhbatdoshimiz aynan fikrlaringiz bilan siz bo'lishingiz mumkin. Demak, aziz do'stlar, aynan kanalimizda kuzatib boring. Sizning fikringiz loyihasi orqali kelgusi sonda ko'rishguncha qadar xayrlashib qolamiz.